Assalomu alaykum, hurmatli birodarlar, sog' salomat yuribsizlarmi? Yaxshimisizlar? Xo'sh, bizlar hamkor izlayapmiz biogumus ishlab chiqarish uchun. Chorvasi bor aka ukalarimiz telefon qilinglar. Xo'sh, nimalar kerak? 150 moshin, 100 moshingacha qo'ri kerak. Keyin bir 20 sotiq, 30 sotiq yeri bo'lsa, 10 sotiqdan boshlab biogumus ishlab chiqarmoqchimiz katta объем ga. Xo'sh, nomerimizni aytamiz, shu nomerimizga murojaat qilinglar: 99lik kodi 771 11 53 ga telefon qilinglar, azizlar. Hamkorlik bo'yicha ma'lumot beraman. Biogumus katta объем ga ishlab chiqarmoqchimiz, talab ko'p juda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk, подписка ni unutmanglar. Amakimizga Gala Osiyodan chuvalchang qilyaptilar, chuvalchang olib boryaptilar, aziz birodarlar. Hozir chuvalchangimizni zichligini ko'rsataman, inshaalloh. Bu amakimiz biogumus ishlab chiqarmoqchilar, shuni biznes uchun, aziz birodarlar. Bilasizlar, hozir talab juda ko'p biogumusga. O'zi o'zimniki ham yo'q biogomusim, bo'lmasa mana shu yerlarga biogomus bo'lardi. Bilasizlar, talab juda kuchli, bizlar оптом beryapmiz. Hozir kuzatinglar, aziz birodarlar. Chuvalchang zichligimiz. Xo'sh. Aziz birodarlar, chuvalchanglarda mo'l ko'p, juda mo'l. Mana, aziz birodarlar, chuvalchangimiz zichligi zo'r. Mana, aziz birodarlar, amakim o'zlari olib boryaptilar. Ежевика nima qilib berdik, akalar. Mana, 67 ga kirgan amakimiz biogomus bilan shug'ullanmoqchilar. Kushoyish bersin. Chuvalchang boqyaptilar, endi olib boryaptilar bizlardan. Agar kimga chuvalchang, biogomus kerak bo'lsa, nomerimizga murojaat qilinglar. Samarqand shahriga joylashganmiz, azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Amakimga ham kushoyish ishlariga, sog' salomat bo'linglar. Anor ham gullagan, juda ko'p gulli, juda ko'p. Anor juda ham zo'r gullagan, biogomusni natijasi. Ежевика gullagan. Ежевика американский сорт. Belly Jade. Malinalar. G'o'rasi katta katta bo'lgan. Malinalar, ejevikalar.